Toshkent Temiryo'l Muhandislari Instituti, İqtisodiyot fakulteti, Tillar kafedrasi assistenti Nigora Jo'raxanovna Izatullayevaning O'zbek tili fanidan dars ishlanmasi. 13-chi mavzu. Nutqiy mavzu. Ilm sari yo'l, grammatik mavzu, taqriz matni, uning tuzilishi va ifoda materiallarining xususiyatlari. Topshiriq. Quyidagi tayanch so'zlarning lug'aviy ma'nosi bilan tanishing. Ilm, bilim, fan. Birinchi ma'nosi. O'qish, o'rganish va tadqiqot, tahlil etish bilan erishiladigan bilim. Ko'nikma, ma'lumot. İş faoliyatining ma'lum bir sohasiga oid bilim, ta'limot, malaka. Ilm o'rganish. Ikkinchi ma'nosi. İş faoliyatining ilm bilan bog'liq sohasi. Tabiat va jamiyat haqidagi bilimlar tizimi. Iqtisodiyot ilmi. Olim, ilmli, ma'lumotli, fanning biror sohasi bo'yicha maxsus bilimga ega bo'lgan kishi. Iqtisodchi olim. İkinci ma'nosi. Umuman bilimli kishi. Olim bo'lsang, olam seniki. Ta'lim, ilm berish, ma'lumot. Birinchi ma'nosi. Bilim berish, malaka va ko'nikmalar hosil qilish jarayoni. İkinci ma'nosi. Ilm fan yoki kasb hunar sohalari bo'yicha egallanadigan, olinadigan ma'lumot va ko'nikmalar majmui. Bilim oliy ta'lim. Ilmiy ilmga oid, ilmga qaratilgan ilmiy asar. Faoliyat harakatchanlik, samaradorlik, biror sohada olib boriladigan ish, mashg'ulot, harakat. Ilmiy faoliyat. Tadqiqotchi tadqiqot ishlari bilan shug'ullanuvchi shaxs. Ilmiy tadqiqotchilar. Taqriz matni, uning tuzilishi va ifoda materiallarining xususiyatlari. Taqriz badiiy, ilmiy, metodik va boshqa asarlarga baho berish va mazmunini qisqacha ko'rsatib qo'yishdan iborat. Taqriz tayyor bo'lgan ilmiy ishni o'qib, xulosa chiqarish. Bu ishning yutug'i, kamchiligi va qay darajada yakunlanganligi haqida aniq fikr bildirish demakdir. Taqriz qilinayotgan asarning yutuq va kamchiliklari, nazariy va amaliy ahamiyati haqqoniy ko'rsatilishi lozim. Bu maqola asarning oqilona baholanishidir. Taqrizda asar tanqidiy tahlil etiladi. Shu nuqtai nazardan baholanadi. Asarning yutuqlari ham, nuqsonlari ham ko'rsatiladi. Taqrizchi o'zining da'volarini turli dalillar asosida isbotlay boradi. Asarga ilmiy izohlar beradi. Taqriz yozish odobi xolislikni, haqiqatdan chetlashmaslikni talab etadi. Taqriz qilinayotgan asarning yutuq va kamchiliklari, nazariy va amaliy ahamiyati haqqoniy ko'rsatilishi lozim. Asarga baho berishda muallifning shaxsiyati, obro'si emas, balki uning asarning xususiyatlari ahamiyati ko'zda tutiladi. Taqriz 3 qismdan iboratdir. Bular kirish, asosiy qism va xulosa. Kirish qismida maqola nomi, muallifi, uning faoliyat sohasi va yutuqlari haqida ma'lumot beriladi. Asosiy qismda taqrizchi maqola kitobni tahlil qilib, uning yutuq va kamchiliklarini ko'rsatadi. Xulosa qismida maqola kitobga berilgan bahoning sabablar keltiriladi. Ya'ni ijobiy baho va salbiy baho dalillar bilan ko'rsatiladi. Toshkent Temiryo'l Muhandislari Instituti qoshidagi Akademik litsey filologiya fanlari nomzodi Oygul Rahimboyevna Iskandarovaning, Toshkent Temiryo'l Muhandislari Instituti tillar kafedrasi o'qituvchisi Nigora Jo'raxanovna Izatullayevaning texnik oliy o'quv yurtlar talabalari uchun o'zbek tili o'quv qo'llanmasiga bergan taqrizidan namuna keltirdik. Topshiriq. Quyidagi baxt belgisi bilim. Bilimsiz kishiga ish yo'q, ilmsiz kishiga osh yo'q. Ilm olish nina bilan quduq qazish.
ilm o'lchovi aql, zihin o'lchovi naql kabi maqollardan birini tanlab, nima uchun grafik organizerni yoriting. Matn. İlim o'rganish. Matn uchun topshiriqlar. Matnni insert texnikasi yordamida o'qing. Matnni kengaytirib gapirib bering. İlmiy ishlarning fan va soha rivojiga qo'shadigan hissasi haqida maqola yozing. İlmi ko'p odamlarga ko'ra ilmim oz deb uyalmang. Balki bilish, o'rganishga iltifot qilmasligingizdan, xavfsalasizligingizdan uyaling. Mana bunisi aybdir. Har vaqt ilm hunarga muhabbat qo'ying. O'rgatilgan narsalarni yodingizdan chiqarmang. İlm hunar o'rganishga chin ixlos bilan kirishing. Yoshligingizni bekorga o'tkazmang. İlm olib katta mansab egasi bo'laman, mol mulkim ko'payadi degan niyat bilan ilmga kirishmang. Bu niyatni ko'nglingizdan chiqaring. İlm o'rganishdan maqsad mansab egallash, boylik orttirish emas, balki olim bo'lib jamiyatga manfaat yetkazishdir. Buni sira esingizdan chiqarmang. O'qib olim bo'lganingizda ilmingiz bilan maqtanib, boshqalarni ko'zga ilmay, mutakabbir bo'lib yurmang. Olim odam kamtar, muloyim, tavozili bo'ladi. Ilmi bilan sira ham maqtanmaydi. Kecha-yu kunduz fikri zikri xalqqa foyda yetkazish bo'ladi. Mavzu yuzasidan uyga vazifa. Soha rivojida fanning o'rni mavzusida maqola yozing. Maqolaga taqriz yozing.